Bitta edi o'g'lim. Katta Farg'ona kanaliga cho'kib ketgan o'g'lini qidirayotgan ota Allohga nola qildi. U ko'ra olmasdi, buzuda boshqa qila olmasdi. Uzdiramiz 1 metr joyni qattan bilamiz qattaligini. Xudodan so'rayapmiz. Xudodan so'rayapmiz, mutasaddilardan so'rayapmiz. Mashin imkoni bor odamlar agar sizga yordam qilish bo'lsa, Alloh roziligini olib qoladi shu bahonada. Vaqti keldi shu insonlarga, ularda ham farzandi bor-ku axir. 9 kun 10 kundan beri mana yurib chatda. Qo'lda imkoni borlar ham bor shuni. Imkoni borlar, qo'ldan keladiganlar ham bor. Shunga yordam qilsa yaxshi bo'lardi. Xalq yordam qiling so'rayapti, xalq so'rayapti. Mana mahalla yurti qancha-qancha 9 kundan beri. Qo'ldan keladiganlar ham bor. Ko'rib turganlar bo'lsa yordam qilinglar, rahmlaring kelsin. Mana otasi ko'ryapsizlar. Qon yora tamam bo'ldi bu bola. Yordam qilinglar. Boshqa narsa so'raymiz. Pul mulk agar yordam kerak bo'lsa boshqa tomondan biz yordam qilaylik. Bu pul so'ramayapti-ku. Tomishni bir qilib ber yo uy so'ramayapti sizlardan. Sizlardan iltimos. Qo'llaringdan keladiganlaring bor. Iltimosi bolamni topib olaymi? Iloyi topilsin. Duo qilyapti. Bitta edi o'g'lim, bitta edi o'g'lim. O'zing madad qilmasang, o'zing yordam qilmasang biz ojizmiz. Shu darajada parvardigor, mana shu 4 metr joy, 3 metr joy, 3 metr nariyani ko'rolmayapti Alloh. O'zing madad qilgin parvardigor, o'zing rahm qilgin mana parvardigor bandani ko'rib turibdi, qanchalik nola qilyapti Alloh, nolalarga javob qilgin parvardigor. Qancha-qancha insonlarni farzandlarini bergansan Alloh. Jonni qatorda shu bolalarga farzandini. Jimat amal qilgan holda janozasini o'qishlikka nasib qilgin parvardigor. Alloh akbar. Alloh chiqarib bergin parvardigor. Qaytgansiz kelsin. Omid qilmagan. Qatoringlar shu qatorda. Krishtianu Ronaldu Instagramda 250 million obunachiga ega bo'lgan ilk shaxsga aylandi. Juventus hujumchisi Krishtianu Ronaldu Instagram ijtimoiy tarmog'ining eng mashhur kishisi bo'lib qoldi. Futbolchining tarmoqdagi sahifasi obunachilari 250 millionga yetdi. Portugaliyalik futbolchi bu ko'rsatkichni qayd etgan tarixdagi ilk shaxsga aylangan. Ronaldoning keyin Instagramdagi eng mashhurlar ro'yxatida amerikalik qo'shiqchi Ariana Grande, aktyor Dwayne Johnson va model Kylie Jenner bormoqda. Barcelona sardori Lionel Messi 175 million obunachiga ega. Neymarda esa 144 million obunachisi bilan keyingi o'rinda bormoqda. Bundan tashqari Ronaldoning postlari 2020-yilda eng ko'p like yiqqan. Armaniston Qorabog'da vafot etganlar soni bo'yicha ma'lumot berildi. Armaniston Sog'liqni saqlash vazirligi sentyabrda boshlangan Qorabog'dagi urushlar oqibatida qancha armanistonlik vafot etganini ma'lum qildi. Mamlakat Sog'liqni saqlash vaziri Alina Nikogasyanning aytishicha 27 sentyabrdan 9 noyabrgacha davom etgan Qorabog'dagi urushlarda 3330 nafar Armaniston fuqarosi halok bo'lgan. Barcha vafot etganlarning shaxsi aniq emas va tibbiy ekspertiza jasadlar tanalardan qolgan bo'laklar kimga tegishli ekanini aniqlash ishlarini davom ettirmoqda. Noyabrda Armaniston tomoni urushda 2317 nafar harbiysi qurbon bo'lganini ma'lum qilgan edi. Keyinchalik Rossiya prezidenti Vladimir Putin Qorabog'dagi urushlar vaqtida Ozarbayjon va Armaniston tomonidan umumiy 4 mingdan ortiq tinch aholi vakillari halok bo'lgani haqida gapirgan. 27 sentyabr kuni Ozarbayjon va Armaniston o'rtasida Qorabog' uchun urushlar boshlangan. Uzoq vaqt davom etgan urush to'laligicha Ozarbayjon ustunligida o'tdi. Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan 9 noyabr kuni oq bayroq ko'tarib mag'lubiyatini tan oldi. Shundan so'ng Rossiya Armaniston va Ozarbayjon o'rtasida o't ochishni to'xtatish borasida kelishuv imzolandi. Jang yakunlariga ko'ra Ozarbayjon tarixan o'ziga tegishli bo'lgan Agdam, Kelbajar va Lochin kabi yirik tumanlarni qaytarib oldi. Hududga o't ochish rejimini nazorat qilish uchun Rossiyaning tinchlikparvar kuchlari kiritildi. Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan agar urush yana bir necha kun davom etsa, ozarlar Qorabog' poytaxti Xankandini ham egallagan bo'lishini aytdi. Pashinyan bir necha marta Rossiya prezidenti Vladimir Putindan harbiy yordam so'ragan, lekin Rossiya yetakchisi urush Armaniston hududida emas, tan olinmagan Qorabog' hududida davom etgani sabab harbiy yordam huquqiy jihatdan imkonsizligini ma'lum qilgan. Ozarbayjon Qorabog'dagi urushlar tugagan kuni 10 noyabrni mamlakatda bayram deb e'lon qildi. 10 dekabr kuni Bakuda Qorabog'dagi g'alaba sharafiga harbiy parad ham o'tkazildi va unda Turkiya prezidenti Rajab Toyib Erdo'g'on qatnashgan.
Трамп грин карталарга вақтинчалик тақиқни узайтирди. АКШ президенти Дональд Трамп қатор категориядаги визалар ва аксарият грин карталар учун вақтинчалик тақиқни узайтирган. Янги қарорга кўра 2020-йилнинг апрелида киритилган ва июн ойида кенгайтирилган виза чеклovlari yana 3 ойга, 2021-йилнинг 31-мартига қадар узайтирилган. Bunda gap xususan immigratsiya va ish vizalari hamda AQShda ishlash huquqini beruvchi kategoriyadagi aksariyat hujjatlarining berilishi to'xtatilishi haqida bormoqda. Ushbu qarorga izoh berar ekan, Trump cheklovlar koronavirus pandemiyasi tufayli yuzaga kelgan iqtisodiy tanazzul vaqtida ish joylari uchun raqobatning oldini olish uchun zarurligini aytgan. COVID-19 ning Amerika mehnat bozori va aholi salomatligiga ta'siri avvalgidek tashvishlantirmoqda, deb yozadi Trump o'z bayonotida. Trump imzolagan qaror viza lotereyasi o'tkazilishiga vaqtinchalik taqiqni saqlab qoladi. Hujjatga muvofiq aksariyat kategoriyaga tushuvchi arizachilarga green karta berilishi vaqtincha taqiqlanadi. IMEI-кодini ro'yxatga olish to'g'risidagi nizomga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Mobil qurilmaning bir slotiga tegishli IMEI-kod avtomatik ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, uning boshqa slotidagi ushbu kod bepul ro'yxatdan o'tkaziladi. Hukumat qarori bilan O'zbekistonda foydalanilayotgan, sotish yoki shaxsiy foydalanish uchun olib kiriladigan va ishlab chiqariladigan mobil qurilmalarni ro'yxatga olish tartibi to'g'risidagi nizomga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Endilikda O'zbekiston hududida mobil qurilmalar chakana savdosi bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlar mobil qurilmalarni respublika hududiga olib kirish sanasidan qat'iy nazar ularni ro'yxatdan o'tkazish uchun javobgar bo'ladilar. Xorijiy davlatlarning O'zbekistonda akkreditatsiyadan o'tgan diplomatik vakolatxonalari, konsullik muassasalari, mobil qurilmalari IMEI-kodlarini ro'yxatdan o'tkazish uchun Tashqi ishlar vazirligi huzuridagi diplomatik korpusga xizmat ko'rsatish byurosiga murojaat qiladi. Tizim operatori diplomatik korpusga xizmat ko'rsatish byurosi bergan arizaga muvofiq kodlarni ro'yxatdan o'tkazishni ariza olingan kundan boshlab 3 ish kun mobaynida to'lov asosida amalga oshiradi. Sud qaroriga ko'ra davlat egaligiga o'tkazilgan mobil qurilmalar kodlarni ro'yxatdan o'tkazish uchun davlat ijrochisi tomonidan anketa va sud qarori nusxasi tizim operatoriga taqdim etiladi. Shunga ko'ra tizim operator mobil qurilmalarni ariza kelib tushgan kundan boshlab 3 ish kuni mobaynida ro'yxatdan o'tkazadi. Tizim operator bilan Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi o'rtasidagi sud qaroriga ko'ra davlat egaligiga o'tkazilgan mobil qurilmalar bo'yicha elektron axborot almashinuvi amalga oshiriladi. Shuningdek, agar mobil qurilmaning bir slotiga tegishli bo'lgan IMEI-kodi 2019-yil 1-noyabrgacha avtomatik ro'yxatdan o'tgan va bazaga kiritilgan bo'lsa, uning boshqa slotidagi kod qurilma egasi tomonidan qo'lidagi harakatlar bajarilganidan so'ng tizim operatori tomonidan 3 ish soati mobaynida bepul amalga oshiriladi. Bojxona chegarasidan tovarlarni bojsiz olib kirish normalariga rioya qilinmagan holda olib kirilgan mobil qurilmalar ular uchun import qiluvchi sifatida bojxona to'lovlari to'langanidan so'ng kodlari ro'yxatdan o'tkaziladi. Qozog'iston o'lim jazosidan rasman voz kechdi. Qozog'iston o'lim jazosini rasman bekor qildi. Mamlakat prezidenti bu boradagi tegishli qonunni imzolagan. Davlat rahbari fuqarolik va siyosiy huquqlar to'g'risidagi xalqaro faktning o'lim jazosini bekor qilishga qaratilgan 2-chi fakultativ protokolni ratifikatsiya qilish to'g'risidagi Qozog'iston qonunini imzoladi. Qonun matni matbuotda e'lon qilinmoqda, deyiladi xabarda. Ta'kidlanishicha 2003-yili Qozog'istonda o'lim jazosiga moratoriy joriy etilgan, o'shandan buyon mamlakatda birorta o'lim jazosi amalga oshirilmagan. Qozog'iston o'lim jazosidan voz kechishga qaratilgan xalqaro bandga qo'shildi. Og'ir jazodan voz kechish shubhasiz huquqiy jamiyat insonparvarlik tamoyillariga asoslangan davlat qurish yo'lidagi muhim qadam hisoblanadi, deya ta'kidlaydi Senat raisi. Xalqaro protokolga ko'ra Qozog'iston o'lim jazosini bekor qilgach, undan faqat harbiy holat davrida foydalanish huquqini saqlab qoladi. Eslatib o'tamiz, Qozog'iston prezidenti Qosim Jomart Taqayev ushbu qaror haqida 2020-yilning sentyabr oyida o'tkazilgan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasidagi chiqishida ma'lum qilib, mamlakat insonning hayotga bo'lgan huquqini ta'minlashni maqsad qilib qo'yganini aytgan edi. Ma'lumot uchun, O'zbekistonda o'lim jazosi 2008-yil 1-yanvardan boshlab bekor qilingan.
uzoq-uzoq qishloqlarda shu xalqimizni ko'zida ertangi kunga ishonch paydo bo'lsa, menga bundan katta baxt yo'q. Quyosh ochilgandek ishonch nurlari paydo bo'lsa, mana shunda jonajon vatanimizda har bir jafasida o'zgarishlar bo'ladi. Buyuklik qayerda? Buyuklik halol, pok mehnat qilib natijasi mana shunday mukofotlar olganda odam orqaga qaraydi. Men qanday yashagan ekanman deb. Xalqimizni oldida yana bir marta shifokorlarimizga mana bugun ham ularda ko'p-ko'p vakillari o'tiribdi. Ularga qahramonliklari uchun yana bir marta ta'zim demoqchiman. Mukofot olganlar bu bizni bu yilgi qahramonlarimiz. Mukofot olganlar befarq bo'lmagan odamlar, mukofot olgan hamma aziz bugun qatnashgan odamlar har kuni o'zini harakati bilan shu o'qigan paytidan sinfdoshlardan boshqacha, ishlagan paytda do'stlaridan boshqacha harakat qilgani uchun bugun shu yerda o'tiribsizlar. Hammalaring sizlar bilan ko'rishib, men o'zimga kuch-qudrat olaman. Sizlarning ko'zlaringdagi jo'shqinlikni, ishonchni, inonishni ertangi kunga olib, men o'zimga katta-katta marra olaman.